Assalomu alaykum do'stlar. Hozir bir eksperiment o'tkazamiz. Buning uchun bizga bubka kerak bo'ladi. Stakan kerak bo'ladi. Hozir buni ichiga suv quyamiz. Stakanga suv quyib oldik. Mana shu suv bor. Hozir biz buni bir klyonkamiz bor. Narxi ham qimmat, lekin puliga arziydigan klyonka bor. Mana shuni ustiga quyib ko'ramiz. Qani ketdik. Mana klyonkani ochdik. Orti mana flizerin bilan qoplangan üstü laminat. Biz buni suv o'tkazmaydi deb maqtab sotamiz. Hozir qani ko'ramiz. Suv o'tkazadimi, o'tkazmaydi. Suvni olamiz. Mana gubkani oldik. Gubka bizga suvni artgani kerak. Suv bizga mana shu narsani tagiga suv o'tkazadimi yo'qmi shunga kerak. Gubkani qo'yib turamiz. Suvni olamiz. Suv mana quydik. Suv ketdi. Pastga tushib ketdi suv. Hop. Yana ko'rinsin uchun. Biroq yana sepamiz. Suvni quyyapmiz. Quydim suvni. Suv mana ketyapti. Ko'rinmayapmiz. Suvni topamiz. Atamiz endi. Suvni atamiz. Nam bo'lgan joylari. Namlikmi? Yo'rtamiz. Endi biz eng qiziqtirgan savol. Tayiga suv o'tdi yo'q? Shuni bilamiz. Gubkani ham olamiz, stakanni ham olamiz. Mana bizni qiziqtirgan savolga javob topamiz. Xo'p. Suv ortiga o'tdimi yo'qmi? Tekshiramiz. Hech qanaqa dog', hech qanaqa iz, hech qanaqa mana. Suv yo'q. Eksperimentimiz o'zini oqladi. Va Salaxonimiz haqiqatda puliga arzishini isbotladi. Dasturxon ustiga, mehmonxonaga turli xillari mavjud. Metri 25 ming so'mdan turadi. Kimga kerak bo'lsa 90lik 585 65 65 dastavka xizmati bor. Faqat yo'l kira narxini onlayndan jo'natib yuboramiz. Yo'l kira narxini o'zlaring to'laysizlar, chunki sizga buni metrdan ko'p pul qolmaydi. Ko'p pul emas, endi xullas juda ham katta summa qolmaydi demoqchiman. Xullas har xillari bor. Mana gullar har xillari bor. Keyingi safar mana bu yerda hujjatli variant bor 18 ming. Buni ham suv o'tkazmaydi deb sotamiz. Buni ham birgalikda eksperiment qilamiz. Xullas kanal shunaqa. Reklama o'zini oqladi deb o'ylayman. Salomat bo'ling.